Assalomu alaykum, hurmatli Jak Servis kanali kuzatuvchilari. Ertalabdan ishni boshlaganmiz. Kecha Jackson mashinasini olib qo'ygandik. Bu mashinamiz 94,000 kilometr yuribdi. 94,000 kilometrda faqat benzinda harakatlangan. Xudo xolasa bu mashinani o'nga hadoylarni yumshatib beramiz. Bu mashinaga resor qo'shib qo'yamiz umuman. Zavodskiy resorlarda qoladi. Ponni amortizatorlarni almashtirib, yumshoq qilib beramiz mashinani. Orqasini otmaydigan qilib beramiz, o'ynamaydigan, lapanglamaydigan qilib amortizator zo'rini qo'yib beramiz. Xudo xolasa chotki bo'ladi. Zavodskiydan ancha yaxshi bu. Ancha 60-70%, 80% zo'r rezultat beradi. Oldi yumshoq bo'ladi. Bu arqa amortizatorlari, bu ham Zavodskiy emas. Zavodskiyda ancha baquvvat. Xudo xolasa ancha yil xizmat qiladi. Bu amortizatorlar ham eng asosiysi politskilarda, yo'l vannalarida orqasini umuman o'ynatmasdan bir tekisda ushlab beradi. Sakratmaydi. Xudo xolasa zarbani ko'zga bermaydi.